встречаем его оппонента, представитель Узбекистана. Встречаем, дамы и господа, Хомаюн Тухнамурода. Thank you.
Malikon so. Yemas yutuq bilan. Rahmat katta. Qanchalik qiyin bo'ldi yutish? Alhamdulillah, hamma sapyerning o'ziga yarasha kuchli. Biz hamma sapyerning ustida hamma boydan oldin tayyorgarlik ko'ramiz. Mana trenerim Rahmatulloh Kesattarov bilan birgalikda. Xudo xolasa boy yaxshi o'tdi, sapyernigimga ham katta rahmat. Yaxshi bo'yas ekan, kuchli o'sha proxodlari kuchli. Mana shu proxodlashdagi trenerim bilan ancha ishlaganmiz, yana ishladik. Alloh g'alaba nasib qildi, xudo xolasa bundan keyin ham harakat qilamiz g'alabali yurishlarda. Tabriklaymiz inshaalloh, bundan keyin ham chiroyli g'alabalarni sizdan kutib qolamiz. Rahmat katta, borlaringga shukr. Rahmat.